o'tmish, ruhiyat, mentalitet, qadriyat, urf-odat, an'ana, badiy tafakkur. Bu tushunchalarning ovozi hu olis tog'larning bag'ridan. Eng mayda mo'jizaviy toshigacha ko'rinuvchi tiniq suvli daryo-yu ko'llarning tubidan. Soylarning sharqirashidan. Sho'x shamollarning g'uvillashi-yu daraxtlarning mayin shabodalarida shivirlashidan. Tabiat qo'ynida. Ona yerning qaridan kelayotgandek go'yo. Bu saslarning barchasi bir kuyda, birgina do'mbraning chertilishida noyob san'atda mujassam. Baxshining sozi, ovozi chalinganda do'mbradan chiqayotgan navo. Ajib bir o'yga to'ldiruvchi baland pardalarda kuylanayotgan so'zlar sehri insonni rom etmasdan qo'ymas. Hay yare so'zini eshitganingizda tanangizga kuch kirib, siz ham ohangga beixtiyor qo'shilasiz. Baxshilar tomonidan doston va termalarning qofiyaga tushib, bir tizmada tizilib, mohirona aytilishi har qanday eshituvchini lol qoldiradi. Mamlakatimizda mazkur asriy san'atga berilayotgan e'tibor yuksak. Buni birgina 2019-yilda Termiz shahrida o'tkazilgan baxshichilik xalqaro festivalidan ham ko'rish mumkin. So'nggi yillarda bu borada qabul qilingan qaror va farmonlar ham talaygina. Yaratilayotgan sharoitlarni ham alohida eslab o'tish kerak. Baxshichilik san'atiga yaratilayotgan sharoitlar, imkoniyatlar juda ham katta. Bu borada aynan qabul qilinayotgan qarorlarni ham bir misol keltirishimiz mumkin. Mana 1 marta 2019-yilda birinchi xalqaro baxshichilik festivali bo'lgan edi va undan 70dan ortiq davlatlardan 160dan ortiq ishtirokchilar yetdi. Biz ko'plab o'sha baxshilar bilan suhbatlashganimizda ular aytadiki, mana shu festival va umuman olganda baxshilarga yaratilayotgan sharoitlar, mana shu san'atga yaratilayotgan sharoit qaysidir ma'noda bizni chang bosgan do'mbralarimiz yana qayta tilga kirishiga bir zamin yaratdi desak mubolag'a bo'lmaydi deb e'tirof etishadi. To'g'ri aytasiz, avvalo bugungi kunda o'sha xalq ijodiyotining eng nodir durdonalaridan biri baxshilik san'ati hisoblanadi. Prezidentimiz tomonidan e'tiborlik bilan, g'amxo'rlik bilan baxshilik san'atini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan mana bu yil ham o'sha 2-chi xalqaro baxshilik festivaliga tayyorgarlik ko'rish va baxshilik san'atini rivojlantirish sharoitlarini yaratish bo'yicha muhtaram prezidentimizning qarorlari imzolandi. Asosan bundan shu narsa ko'rinib turibdiki, baxshilik san'atini respublikada hamda xalqaro miqyosda keng targ'ib qilish, bundan tashqari festivallarini bosqichma-bosqich o'sha respublikamizning boshqa hududlarida o'tkazish, o'sha xalqaro maqomga ega bo'lgan mazkur festivalni ko'lamini, uni mavqeini yanada ham kengaytirishga, yanada ham kuchaytirishga katta e'tibor berilayotganligidan dalolat hisoblanadi. O'sha respublika baxshilik san'ati markazini tashkil etish, respublika baxshilik san'atini rivojlantirish jamg'armasini tashkil etish to'g'risida qarorlari chiqdi. Bugungi kunda o'sha baxshilik san'atini rivojlantirish bo'yicha Surxondaryoda markaz tashkil etilib, bugungi kunda respublikamizdagi barcha baxshilarni qamrab olgan holda ularni o'z ijodiy taraflama ham ma'nan ham moddiy taraflama qo'llab-quvvatlab kelishmoqda. Madaniyat vazirligi huzurida qancha mana shu baxshichilik maktablari bor, baxshichilik markazlari, ularni bir-biridan farqi nimalardan iborat? Asosan baxshilik yo'nalishi bugun o'sha madaniyat vazirligi tizimidagi barcha madaniyat markazlarida, bolalar va musiqa san'at maktablarida baxshilik to'garaklari, baxshilik sinflari tashkil etilgan. Baxshilik yo'nalishi bo'yicha yuqorida aytib o'tganimizdek, har bitta hududning o'ziga xos o'sha ijro yo'nalishlari mavjud bo'lib, misol uchun Surxondaryo, Qashqadaryo yo'nalishida, Qoraqalpog'istondagi baxshilarda o'ziga xos ijro usullari, Xorazmda o'ziga baxshilarni o'ziga xos usullari bor. Usullardan unumli va samarali foydalanib kelish maqsadida bugungi kunda hududlarda istiqomat qilayotgan aholini, yoshlarni baxshilik san'atiga bo'lgan qiziqishini yana ham orttirish, jo'shtirish maqsadida 2-chi xalqaro baxshilik san'ati festivalimiz o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahri va Mo'ynoq tumanlarida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Barcha xalqaro davlatlardan ishtirok etadigan, xohish bildirayotgan barcha ishtirokchilar ma'lumotlari yig'ilib borilmoqda. Bugungi dasturimizda, ko'rsatuvimizda ustoz san'atkorlar, ustoz baxshilar ham ishtirok etyapti. Keling, ularni ham bir suhbatga chorlasak. Yonimizda Surxondaryodan tashrif buyurgan Shodmon baxshi Xo'jamberdiyev turibdilar. Shodmon aka, albatta bugun
baxshilar uchun juda ham bir keng imkoniyatlar yaratildi va mana shu imkoniyatlar ayni paytda sizlarni bir xursand qilayotgan bo'lsa ham kerak, to'g'rimi? Albatta, to'g'ri. Bizning hozirgi vaqtda baxshilarga berayotgan imkoniyatlar baxshilarga juda katta ilhom beryapti. Hammasi harakatda, yangi-yangi termalar, yangi dostlar yaratilmoqda. Ko'pchilik nimadandir ilhomlanadi. Shaxsan men jurnalist sifatida qaysidir bir voqealikdan ilhomlanaman yoki bo'lmasam mana shunday bir go'zal tabiatlardan ilhom olaman-da. Sizning ilhomingiz nimadan? Mening ilhomim mana shunday go'zal tabiatdan, xalqimizda yaxshi qilinayotgan ishlardan, yangiliklardan ilhomlanaman men. Baxshichilikda eng e'tibor berish kerak bo'lgan narsa nima bu? Baxshichilikda birinchi sozga, ovozga, so'zga e'tibor berish kerak, qopiyalarga e'tibor berish kerak. Aytayotganda so'zining ma'nosi bo'lishi kerak. Juda katta mahorat talab etadi, to'g'rimi baxshidan? To'g'ri. Baxshilarda har xil bir yo'nalishlari bor ekan, ya'ni dostona aytish yo'nalishlari, termalar. Siz qaysini ko'proq yaxshi ko'rasiz? Terma aytishmi yoki dostonlarni aytishmi? Endi bunday dosti baxshilar doston aytadi. Xo'sh, keyin ananaviy ustozlardan o'rgangan termalarni aytadi. Zamonaviy termalardan aytadi. Masalan, zamonaviy termalar vatan haqida, yurt haqida baxshi o'zi ijod qiladi. Mana hozir sizni tomosha qilayotgan va sizni hozir ayni paytda yoningizda turgan shogirdlaringizga baxshilik san'atini egallamoqchi bo'lgan shogirdlarga qanday bir tavsiyalarni, maslahatlarni bergan bo'lardingiz? Bu bolalarga, yoshlarga shunday bir tavsiya berardim edimki, tinimsiz izlansin, kitob o'qisin, ustozlardan o'rgansin, qayta-qayta mashq qilsin. Lekin biz ham bularday vaqtimizda ustozimiz bilan bilan iyar o'rganganmiz ustozlar. Bularning sharoitida sharoit bo'lmagan. Mana bular hozir universitetda o'qiyapti. Sharoitlar zo'r. Bulardan iltimos, hamisha izlansa bo'lsin. Keling endi bir yaxshi bir termadan ham eshitsak. Keksalari faxrlanib kerildi. Yoshlarimiz ilm kanga berildi. Baxshichilik maktabi ham qurildi. Shu davranlar dora rahbari tufayli. Eng yashang, rahmat. Muhammad aka, endi Termiz shahridagi baxshichilar maktabida qalay endi ishlar yaxshi ketyaptimi? Albatta, men ustozim, birinchi ustozim Qodir Bosh Rahimovga 30 km yerga piyoda yayov yurib borib o'rganganmiz. Qodir Bosh ustozlardan, ustozlar Qodir o'g'li Qahir Boshidan mana shunda o'rganganmiz. Hozir bo'lsa-chi mana? Hozirgi vaqtda mana Termiz shahridan juda ulkan 2 etaj qilib baxshilarga katta ulkan baxshilar maktabi qurib berdi. Bizga juda katta yengillik bo'ldi. Mana biz o'quvchilarga ustozlardan o'rgangan terma dostonlarni va shu ustozlardan ilhomlanib o'zimiz ham ijod qilib dostonlar yaratyapmiz, termalar yaratyapmiz. Mana shu bilimlarimizni o'quvchilarga o'rgatyapmiz. O'quvchilarimiz tezda ilg'ab olyapti. O'quvchilarning qiziqishi qanaqa bo'lyapti bu baxshichilik san'atiga? Qiziqishi juda qiziqishi katta. Mana Sherobod rayonining tog'li joylari, Zarabog' degan joylardan kelib menga shogirdlikka tushyapti. Mana shu maktabga kelsak, urinsak, albatta baxshilik san'atini o'rganamiz, yel xalqqa tezda tanilamiz. Deb mana chunki deganda baxshilar, yosh bolalar toza o'rganyapti, bular badiha go'ylik yo'llarini o'rganyapti. Masalan, men 4 qatar she'r yozib bersam, ular ustiga yana 2 kuplet qo'shib keladi. Mening o'rgatganim bu senga yo'l, yana qo'sh. Baxshi qo'shish kerak. Baxshi yuzdan yaratish kerak, yangilik yaratish kerak. Mana festivallarga qatnashib g'oliblikni qo'lga kiritayapti. Konkurslarda qatnashib katta yutuqlarni qo'lga kiritib, mana bizga qurib bergan baxshilik maktabini biz qatori, baxshilarimiz qatori o'z hissasini qo'shib ko'kka ko'tarayapti. Bugun endi o'sha maktabda qancha nafar o'quvchilar o'qiyapti? Bizning shu albatta, o'quvchi ko'p. 4 yashar, 5 yashar, 6 yashar, ayniqsa 6 yashar bolalar juda ko'p. Yosh bolalar ham qiziqib. Yosh bolalar ham ko'p. Ayniqsa mana shu kechagi kunduz Odiljon Tursunov, Dilnoza Lazizova 6 yashar qiz.
İkovga badiha qo'yilib she'r yozib berganman, ikov aytishuv qilib, xalqni o'ziga qiziqtirib, konkurslarda g'oliblarni qo'lga kiritayapti. Albatta, baxshi o'z ustida ishlash kerak. O'zi yaratish kerak. Oltin fondni biz boyitishimiz kerak. Ustozlardan o'rgandik, lekin biz ham qo'shishimiz kerak. Men ana shu savolni bermoqchi edim. Baxshilar odatda shu tayyor dostonlarni kuylaydimi yoki o'zlari ham bir dostonlar yozadimi? Termalarni-ku bilamiz, iqtidori, ya'ni iste'dodlilarga bog'liq termalarda o'sha o'zidan o'zi voqelikka qarab so'zlar, gaplar quyilib kelaveradi, to'g'rimi? Evet. Dostonlarchi tayyor yozilganlarini aytiladimi yoki sizlarda ham bir qaysidir ma'noda hozir yangi bir dostonlar yaratilyaptimi? Men o'zimdan olib gapirsam, har baxshi o'zidan olib gapirsa, masalan, men baxshilarni dombrasi aytganda dombra ohangini dostan variantlarini faqat gurung beryapsiz-ku. Mana shunday eshitib olib, o'zimdan to'qib aytganman. Lekin hozirgi sharoitda yoshlarimizga mana kitobdan o'rgatyapmiz. Darslik beryapmiz. Darslik yodlab kelyapti. Keyin shu darsda yodlab bilaman, lekin yo'l. Mana badihaylik, gugoylik yo'llarga o'tib boryapti. Lekin albatta boshi ijodkor bo'lish kerak. Izlarim uchun bo'lish kerak. O'zida ishlash kerak. Tinmay shoirlar bilan el xalqimizning oqsoqollari bilan el xalqlar davrasi juda ko'p bo'lish kerak. Qancha davra ko'rsa, baxshi shuncha o'zi pishib boraveradi, san'ati ham pishib boraveradi. Biz mana kattalarimiz aytardi, oldingi to'ylar mana shunaqangi bir baxshilarsiz o'tmasdi. Kechqurungi to'ylarda mana kechqurun boshlansa, tonggacha mana shunaqangi bir baxshilarni eshitib o'tirib chiqar edik. Hozir endi mana baxshichilik san'ati yana rivojlanyapti, to'g'rimi? Albatta. Mana shuni yana bir rivojlantirish borasida nima bir ishlarni qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi yoshlar uchun. Yoshlar uchun albatta, birinchi navbatda, lekin to'g'ri termani aytaveradi, yotlab ham aytadi, lekin baxshi birinchi dostoni bilan qancha dostonni ko'p o'rgansa, shuncha baxshilik san'ati pishib boraveradi. Biz eshitganmiz, mana 3 kunlab kerak bo'lsa baxshilar qo'shiq aytib chiqadi deb eshitganmiz. Masalan, mana Qodirboshi Rahimov 50 ta dostonni Jarqo'rg'ondan Ismoil degan domilla 50 ta dostonni Mangitepan lentasiga yozib olgan. Lekin 76 ta doston bilgan ekan. Asosan baxshilik san'ati 3 toifaga bo'linadi. Birinchi havaskar. Yoshlarimiz baxshilar maktabiga kelib o'rganyapti. Bu havaskar baxshi deydi. Mana shu baxshilarda men ham baxshi bo'lsam, elga, vatanga xizmat qilsam, ijodkor bo'lsam, doston asarlar yarasam va termalar yarasam, yerni bir xursand qilsam deb havas qilib bizga shaharlarga kelyapti. Bular havaskar. Ikkinchi toifadagi bu ijrochi baxshi. Ustozlardan o'rgangan dostonlarni, masalan, hofizlarning aytgan qo'shiqlarini ham azroq ishlab berib aytadi. U ijrochi qo'shilmaydi. Uchinchi toifadagi badihagoy baxshi. Baxshi shoir bunday aytganda. Lekin hozir baxshilik san'atiga yurtboshimiz katta e'tibor berib, baxshilarimizga O'zbekiston xalq baxshisi unvonini berdi. Bu davlat unvoni. Xalqning bergan unvoni bu baxshi shoir, badihagoy, eng baland cho'qqiga erishgan. Men shu baxshilar maktabi haqida, kelajak haqida ilhom kelyapti. Bitta termasi. Biz ham shuni bir eshitmoqchi edik, bir chimdim bir o'zingizni joyingizdan eshitaylik endi. Albatta, endi baxshilarni ko'p gapirgandan ko'ra qo'lida soz turganda aytmasa bo'lmaydi. Dostanım, yüreğimde bostanım. Künden künge yaşladı ya güzel Özbekistanım. Obat boldu dalalar, kad rastladı kaleler. Ay bugün xursand bo'ldi da ya baxshi maktabda bolalar. Ay davr keldi bizlarga, do'mbiralar ham kuylandi. Alpamış dostanı bir jahanlarda söylendi ya. Yurtbaşımdan parmağına, bakşılardan sanatı ya, festivallerge eğlendi ya. Yaşlar siyaseti bugün en asosiy mavzulardan bo'lganligi bois, biz ko'rsatuvimizga ham baxshi yoshlarimizni taklif etganmiz, suhbat qilamiz. Baxshichilikda o'ziga yarasha bir yondashuv kerak bo'ladi. Baxshichilikda o'ziga yarasha bir iste'dod kerak bo'ladi. Nima uchun aynan baxshichilikni tanladinglar? Avvalambor assalomu alaykum. Bu san'atga qiziqishimizdan maqsad ota-bobolarimizdan tildan tilga ko'chib kelayotgan, ota-bobolarimizdan qolib kelayotgan meros. Biz yoshlar ahd qilganmizki, milliy qadriyatni saqlab qolish
Shuning uchun boshliq sohasini tanlaganman. Otabek, mana siz Qoraqalpoqdansiz, to'g'rimi? Va bu yilgi mana 2-chi xalqaro baxshichilik festivali aynan siz istiqomat qilayotgan Qoraqalpog'istonda va Nukusda o'tkaziladi. Bunga bir o'zingizni tayyorgarlik jarayonlaringiz bo'layotgandir. Keling, sizni bir yutuqlaringiz haqida ham gaplashaylik. Prezidentimizning sharbati men o'sha yaqinda bahslar uchun Musrajaviy atindagi O'zbek milliy musiqa instituti ochildi. Uning o'zi bizlarga ulkan yetishkanlik deb o'ylayman. Masalan, o'quvimizga az vaqt qaramasdan Chexiya mamlakatida o'tkazilgan musiqa dushi xalqaro tanlovida Grand Prix oluvdim, miyassar bo'ldim. Aynan mana shu baxshichilik sohasi bo'yicha shundaymi? Ha, baxshichilik tarafi bo'yicha. Necha yildan beri endi aytyapsiz baxshichilikni? Baxshichilikni men 7 yildan beri ustarada shug'ullanaman. 7 yildan beri o'qiyman. Juda ham yaxshi. Qayerda o'qigansiz oldinroq? 5 yil musiqa maktabida o'qiganman, 12-sinf Ahmet Bax atindagi. Bolalar musiqa ko'rkam o'yin musiqa maktabida o'qiganman. Ondan keyin madaniyat kollejinde 2 yil o'qiganman, hamda o'sha yil Yunus Rajabiy atindagi O'zbek milliy musiqa institutining 1-chi kurs studentiman. Kelajakdagi maqsadlaringiz qanday endi, Otabek? Maqsadlarimiz juda ko'p, xudo xolisa oldimizga qo'ygan o'zimizning maqsadlarimiz juda ko'p. Xudo xolisa festivalda o'zimizning o'nerimizni ko'rsatib, yaxshi ko'rib atırmız. Yaxshi bir ijod namunalaringiz tayyor bo'layotgandir-a? Yaxshi ustozlarimiz bilan kuchli tayyorlik ko'rib atırmız. Xudo xolisa o'sha festivalda yaxshi o'rinlarni olamiz degan umiddamiz. Qoraqalpoqda siz kabi baxshi yigitlar ko'pmi? Albatta, baxshi qizlar ham, baxshi yigitlar ham juda ko'p. Qiziqish qanaqa Qoraqalpoq yoshlarida bugun baxshichilikka? Qiziqish juda yaxshi, sebebi o'sha e'tiborlarning imkoniyatlarini ko'rib qiziqish mumkin emas. Qiziqmaslikning ilojisi yo'q deysizda, to'g'rimi? Qashqadaryo yoshlarini baxshichilik san'atiga qiziqishlari qanday bo'lyapti? Shu Qashqadaryo yo'nalishida ham baxshichilik sohasi juda avj olgan. Maktablar ochilmoqda shu baxshichilik yo'nalishi bo'yicha. Yosh bolalar hozir baxshichilikka juda ko'p qiziqayapti. Siz o'z necha yoshingizdan qiziqardingiz? Men 13 yoshimdan shu baxshichilik sohasiga kirib kelganman. Nima bir turtki bo'lganmi bu qiziqishingizga? Turtki bo'lgani shu qishlog'imizda bir sunnat to'y bo'lib o'tdi. O'shanga baxshilar kelgan ekan, o'shandan ko'rib. Yaxshi ko'rib, o'shanga meni ham qiziqishim ortib, Qashqadaryo viloyatida baxshilar o'rtasida saralash bo'lganda 3-chi o'rinni egalladik. Bundan keyin ham xalq baxshilari bo'lib yetishga harakat qilyapmiz. Demak, kelajakda niyatlaringiz juda ham ulkan, maqsadlaringiz oliy, shundaymi? Shunday. Qashqadaryoda ham mana shu baxshichilik san'atini bir rivojlantirish bo'yicha hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz. Baxshichilikda eng e'tibor berish kerak bo'lgan jihat nima? Bizlarda yo'nalishimizda soz, ya'ni ijro usuli. Qanday yo'nalish? Ochiq ovozda bizaniki ochiq ovozda ijro etiladi. Keyin eng birinchi o'rinda bizda san'at, soz, ijro etish birinchi o'rinda turadi. O'shaning uchun ijrosi, dostonni aytilishi o'shanga qarab bizani uslubiyatimiz bo'ladigan qaraganda farq yo'laradi. Boshqa viloyatlarnikiga qaraganda farqli qiladi. Qashqadaryo Surxondaryoniki nimasi bilan farqlanadi? Qashqadaryo Surxondaryo yo'nalishi bir-biridan unchalik ham farq qilmaydi. Ikkovini ham shu bir-biriga yaqin. Bir-biriga yaqin. Kiyinishlardan farq qilmasa boshqa narsasidan farq qilmaydi. Demak, har bir hattoki kiyimingizda ham o'ziga yarasha belgi bor, shundaymi? Shunday. Ne xarizm jurnalisti baxshilik jurnalisinda tar meni aytadigan bo'lsa, Surxondaryo Qashqadaryo do'mbiram aytadi. Al biz yerda Qoraqalpoq baxshilik o'n tarovunda alam o'ynoq dutar meni aytiladi. Bu dutarda 2 tar bo'ladi. Alam o'ynoq bo'lgan ati ana alam o'ynoq bo'lgan sababi mo'yni ala nag'islarga bay bo'lgan. Bu ham naqshlarga boy ekan. Shunaqa shunday bo'lganga alam o'ynoq dutar deb atalgan bu. Qoraqalpoq milliy dutari. Xorazmnikichi. Bizlarda bu tor o'zi Ozarbayjon xalq cholg'usi bizlarda o'sha xon davrida bola baxshi ustozdan oldin bizlarda doston dutorda aytilgan. Keyin bola baxshi ustozimiz o'sha Ozarbayjondan shuni mehmonlar kelgan paytinda tor navoz yoqib qolib, keyin o'zi chapaqay bo'lgan ustozimiz o'shanchi o'ziga to'g'irlab torda ijro qilsa boshqacha chiqqan. Shundan keyin bizlarda torda aytish urfga aylanib qolgan. Bu mana hattoki o'sha torlarida ham juda farq ko'p ekan. Sizda juda ko'p ekan. Ularda 2 donadan, to'g'rimi? Bizda 14 ta simi bor. Mana endi bir yaxshi termalardan eshitamiz sizlardan. Qarg'a bulbul bola bilmas, gulni qadrini na bilsin. Sahroda gezgan bo'z qushlar ko'lni qadrini na bilsin. Ekin ekib chel chekmagan, sochoq yayib non o'ymagan, arining zarin chekmagan nonni qadrini na bilsin.
Karga bülbül bula bilmez, gülünü kadrını ne bilsin. Sahra'da gezgen buz kuşlar, külünü kadrını ne bilsin. Karaşığı kara kalpak kızlar yay, kızlardın solu serdarı kara kalpak kızlar yay. Ahay leylim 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 kara kalpak kızlar yay. Ey kasman kader yetti bugün başımız, oyna pölüp yayrab yeyimiz başımız. Ey Kudayım ge kuş gülmez nalışımız, sabır ile davanlardan aşayık, yurt başım ge kanat bolup yaşayık. Ay dumlanı çelemiz, ay yıl aralıp cüremiz, ey Allah tala yol versey, yelge hizmet kılamız. Ey bugün karan cabı caylarda, ustalar mı lan ey, termada sancı şahımız ey. Shodmon aka, baxshilarni bir yaxshi bir odati bor deydi. Ko'rgan voqeligini terma qilib, shu o'sha joyida qofiyaga keltirib aytib ketish iste'dodi bor deyiladi-da. Qani bir sizlarda ham bir shuni ko'raylik endi. Ayni paytda biz mana bir go'zal diyorimizni shu bir ajoyib bir maskanidamiz, ya'ni o'sha Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidagi Nefrit ko'lida joylashganmiz. Keling, mana shu bir tabiatni go'zalligidan ilhom olgan holda kichik bir sizlardan ijod mahsul eshitsak. Tumbran kulga uşlayın, çemendayın yaşlayın. Ey ırağda hem bir maydan, yendi tirmeden başlayın. Bulbul kunar gülüge, kulaksan bakşı yitilige. Kilip kaldık bir maydan, bostanlıktın yilige. Hoptama şakıldık da, nefret degen külüge. Yürekten coşup geldik, deryaday taşıp geldik, Surhan'da şaşıp geldi ya. Taşkent yıldan bostanlık aşıya kaşıp geldi ya. Nefret kırı yaşatmanı ki berekeni taşıp geldi ya. Çakırılmadın yaylarına, tevekkül varmadım. Çakırılmadan yaylarda beytip beytip durmadım ha. Nefret külday küldü böyle, Amerika'dayım kürmedim ey. Hay hayali, hayali. Ah dumbramda çirtemen, devre devreni yetemen. Niyetim acıtemen, yegirme tört kenarga katta rahmet aytamayın. Her keçesi uhlamay, şu kenardın tamaşasını kütemeyin.